Assalomu alaykum barodarov. Endi biz raqibi Muhammad Naimov ma'lum shidki, raqibi u Melsik Bagdasaryan, varishkari Armeniy. Ruzi 27 iyun dar shahri Ariyozi Arabistoni Saudi mejangan. Hamma kasam Muhammad Naimov ro tasqiri meknem dar turniri ruzi 27 iyun megzara de varishkari Tojik Muhammad Naimov va Muin Ghafurov mejangat. Hamma kasam varishgaroni khud ro dar in turnir tasqiri meknem. Boqi sarbaland khonavod osha to video oyanda.